Mexanik PUBG kanalidan hammaga salom. Sizlar bilan yangi videoda ko'rishtirganimdan xursandman. Bu videomizda sizlar bilan birlikda PUBG Mobile'da bepulga UC olamiz. O'yin o'ynab bepulga UC olamiz. 100% UC to'laydi. Undan xavotirga tushmay, isbotli ravishda bo'ladi videomiz. Ko'pchilik kommentariyada o'yin o'ynab bepulga UC olishni ko'rsating degan edilar. Mana javobi, bu programma haqiqatan to'laydi. O'yin o'ynab UC bemalol olasiz. Undan oldin UC'mizga e'tibor bering. 320 UC'miz bor, akkauntimiz shu. Unda biz videoni boshladik. Yana bir marta salom hammaga. Akalar, bitta like bosishni unutmaysiz degan fikrdaman. Obuna bo'lib, qo'ng'iroqchasini hamma qilib qo'ysangiz, keyingi videolardan birinchi bo'lib xabar topasiz. Programmamiz nomi PUBG Code, mana ko'rib turibsiz. Silkasi kommentariya qismida bo'ladi programmamizga. Shu yerdan skachat qilsangiz, sizga bonus tangalar, demak, UC olishga yordam beradigan bonus ochkolar beradi sizga. Demak, silkadan yuklaganingizdan so'ng programmani ko'rganingizdek kirdik. Menda 5200 ta tanga bor. Yuqoriga o'ng taraf burchagiga qaraganimizda 5200 ta tangamiz bor, ya'ni ochkomiz bor. Demak, biz bu yerdan hozir magazin qismiga kirganimizda, magazin qismida ko'rganingizdek PUBG 60 UC, demak 5250 ta tangaga berar ekan. Menda 5200 ta bor. Hozir sizlar bilan 50 ta tanga ishlab biz bu UC'ni olamiz. Va ko'rganingizdek 660 UC, Royal Passlar, Elite Pass, PUBG Elite Pass, Royal Passning 960 UC'ligi. Yana demak PUBG Lite'ga 63 BC, Free Fire'ga Diamond, hammasi bor ko'rganingizdek. Eng yaxshi programmalardan bittasi. Demak, ko'rganingizdek, bu yerdan biz hozir 63 ni olamiz. Demak, hozir biz tangani qanday ishlashimizni ko'rsataman. Undan oldin siz bitta like bosishni unutmaysiz jigarlar. Obuna bo'lib, qo'ng'iroqchasini hammasi qo'ysalaringiz sizga ham bizga ham yaxshi bo'ladi. Va yana Telegram kanalimizda ham UC'li aksiya o'tyapti. Shu yoqqa borib, Telegram kanalimiz silkasi kommentariyada bo'ladi. Shu silkadan Telegram kanalimizga obuna bo'lib, siz ham UC egasi bo'lishingiz mumkin. Demak, biz bu yerdan qaytamiz. Endi tanga ishlashni boshlaymiz. 50 ta tanga ishlaymiz. Shu yerga bosganimizdan so'ng bu yerda ko'rganingizdek Zeus missiyalar degan joyini bosamiz. Yerlar Zeus missiyalar degan joyni bosganimizdan so'ng bizga mana shunday programmalar chiqadi. Bu programmalar har kun o'zgaradi, har kun yangilanadi bu yer. Va bu yerda ko'rganingizdek missiyalar berilgan programmalar, masalan, bu yerda o'yinlar bor. O'yinlar ustiga bosganingizda, masalan, 8 levelga kel degan, 9 levelga kel degan shu o'yinni yuklab o'ynab 9 levelga kel shuncha tanga olasan degan. Xuddi mana shu yo'ldan men ham bu yerdan tangalarni yig'dim. Hozir yana bir marta demak 50 tanga olamiz. Bu yerda ko'rganingizdek bitta missiyadan, demak Castle Clash ekan o'yinning nomi. Shu o'yinni biz yuklasak bizga 50 coin berar ekan. Bu missiyada tanga kamroq bergani uchun shunday yozilgan. Boshqalarda jigarlar ko'proq bergani uchun 8 levelga ke, 15 levelga ke degan missiyalar bor. Ularni diqqat bilan o'qing, keyin tanga bermayapti degan fikrga kelmang. Missiyalarni to'liq bajarishingiz kerak. Ana shunda o'zi missiyalar bajarganingizdan so'ng o'yinlarni yuklab tanga keladi demak hisobingizga. Bu yerda biz ham mana shu o'yinni yuklaymiz. Mana shu yerlarni demak blur qilishi mumkin, ya'ni ko'rmasligingiz mumkin, chunki YouTube'da mumkin emas. Ertan bir kundan so'ng videomiz ban yeyishini xohlamayman. Shu sabab bu yerlarni blurlayman. Demak, biz bu programmani, ya'ni o'yinni yuklaymiz. Demak, bu o'yinni yuklaganimizdan so'ng kirib, sizni ko'zingiz oldida sal tezlashtiraman, zerikmasligingiz uchun. Programma yuklangancha bitta like bosishni unutmaysiz degan fikrdaman. Demak, programmamiz ham yuklandi. Ochish tugmasini bosdik va o'yinga kiryapti ko'rganingizdek. O'yinga kirdik. Bu yerlar tezlashtiraman. Ozgina o'ynaymiz bu o'yinni. Men bu o'yinni oldin o'ynamaganman. Demak, biz tangani olganimizdan so'ng o'yinni o'chirib tashlayman. Boshqa o'yinlarni skachat qilib o'ynab yana tanga ishlayman. Demak, o'ynab bo'ldik. Yana kirdik programmaga, ko'rganingizdek 50 ta tanga qo'shilgan bizning shotimizda. Hozir 5250 ta tangamiz bor. Endi biz demak UC olamiz. Mana shu qismga bir marta bosamiz, so'ngra esa invertar qismiga o'tamiz. Demak, UC ga bosgandan so'ng mana shu yerga invertarga tushadi bizning kodimiz. Mana shu qismdagi mana shu kodni nusxalab olamiz yerlar. Nusxalab olganimizdan so'ng bu yerdan chiqamiz, ya'ni programmadan chiqamiz va Google ga kiramiz. Google ga kirganimizdan so'ng Midasboy deb yozamiz. Oldin UC olganlar bo'lsa bepulmi yoki pulgami Midasboy deb bilsa kerak, chunki Midasboydan olinadi UC'lar. Midasboyga kirganimizdan so'ng ko'rganingizdek
bizdan registratsiyadan o'tishimizni so'raydi. Ya'ni sizlardan registratsiyadan o'tishni ko'rsataman. Mana shu yerga bosganimizdan so'ng pastdagi Facebook orqali kirish joyini bosasiz. Uni bosmasdan oldin bitta like bosasiz videoga jiyanlar, obuna bo'lib qo'ng'iroqchasini hammasi qo'yishni ham unutmaysiz degan fikrdaman, chunki bu video sizlarga foyda keltiradi. Demak, Facebook orqali sanalarni, demak tug'ilgan sanalarni Facebookda qanday yozgan bo'lsangiz, registratsiya vaqtida ham shunday yozasiz. Registratsiyadan o'tkazgandan so'ng bu yerdagi epin joyiga hozir siz programmadan yutib olgan edingiz. Ana shu yerdagi nusxalab olgan epinni joylashtiramiz. Yuqoriga esa PUBG'dagi ID'mizni joylashtiramiz. Nick bo'lmaydi jiyanlar. ID'mizni joylashtirganimizdan so'ng bu yerdan pastki qismdan OK tugmasini bosamiz va загрузка bo'lib ko'ringizlar 60 UTC PUBG Mobile shu yetim mexanik PUBG, ya'ni mening akkauntimga yuborilsinmi deyapti. Bu yerdan biz albatta yuborilsin tugmasini bosamiz. Sizda o'zingizning nickingiz chiqadi. Demak, yuborish tugmasini bosamiz, yuborildi deyapti. Endi akkauntga kirib ko'ramiz. Va ko'rganingizdek akkauntga ham kirdik. 323 imiz bor edi, 383 bo'ldi ko'rganingizdek. Demak, SMS qismiga kiramiz. Mana yutib olganimiz haqida pochta ham keldi bizga ko'rganingizdek. Demak, bu yerdan qaytamiz. Demak, yana biz 63 olganimizda bizga qanaqadir ochki berar edi. Shu joyga ham qaraydigan bo'lsak, men oldin yana programmadan yutib olganim uchun ikkinchi marta bo'lyapti bu. Shu sabab menga ko'rganingizdek ikkita ham ochki ham kiyim berilgan. Ochkini oldingi programmadan yutib olgan vaqtin menga bergan edi. Hozir esa mana shu kiyimni menga berishdi yutib olganim uchun. Demak, videomiz mana shunaqa edi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing, foyda keltirgan bo'lsa, obuna bo'lib qo'ng'iroqchasini hammasi qo'yishni esdan chiqarmaysiz degan fikrdaman. Demak, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, ko'p balayichilaringiz bo'lsin. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.